giyohvandlik butun dunyo uchun juda jiddiy muammolarni keltirib chiqarmoqda. Biz bugun fuqarolardan giyohvandlik haqida ularning fikrlarini tinglab ko'ramiz. Sizningcha giyohvandlik inson hayotiga qanday zarar ko'rsatadi? Giyohvandlik inson sog'lig'iga juda jiddiy zarar yetkazadi. Inson sog'lig'ini buzadi, oilasini parokandalikka ishlatadi hamda kelajakni barbod qiladi. Giyohvand moddalar insonni ham ruhiy ham jismoniy qaramlikka olib keladi. Yoshlarni bu illatdan qanday himoya qilish mumkin? Hozirgi yosh avlodni bo'sh vaqtlardan unumdor foydalanib, fan to'garaklari, sport, boshqa sohalardagi to'garaklarga bo'sh vaqtlarni agar jalb qiladigan bo'lsak, menimcha bunaqa yomon illatlarga ularda vaqt ham qolmaydi. Giyohvandlikka qarshi kurashish masalasida yoshlarimizga qanday maslahat bergan bo'lardingiz? Inson hayotga kelgandan keyin bu hayotni chiroyli yashab o'tish kerak. Giyohvandlikka kirib ketayotgan yoshlarning aksariyati qandaydir muammo girdobga tushib qoladi. O'sha girdobdan chiqib ketish uchun shu yo'lga kirib ketadi, lekin bu giyohvandlik hech qachon bu masalaga yechim bo'la olmaydi. Giyohvandlikka qarshi kurashish masalasida ota-onalar qanday yo'l tutishi kerak? Ota-onalar farzandlari bilan ko'proq suhbatlashishlari kerak, ularga e'tibor berishlari kerak va ularning do'stlariga, muhitiga e'tiborli bo'lishi kerak. Nima deb o'ylaysiz, yoshlar nega giyohvandlik yo'liga kirib qoladi? Ko'pincha qiziqish va yomon davralar sabab bo'ladi. Ba'zan nazorat susligidan ham bo'lishi mumkin. Demak, fuqarolarning fikricha, giyohvandlik jamiyatimiz uchun katta zarar hisoblanadi. Barchamiz ushbu illatga qarshi kurashishda chin dildan mehnat qilishimiz kerak. Keling, sog'lom hayotni tanlaylik.